Uka, obunachilarimga Grimport, Mickey Mouse hammasidan kelib qo'ydim. Zot yo'nalishdagi. Фирменный mollar hammasi, uka. Narxi 9 million 800 dan boshlanadi, uka. Alaykum, assalomu alaykum, chorvador akalar, ukalar. Bizni uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan do'st birodarlar. Xudo xolasa, akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. Akalar, bugungi 7 ta 8 ta, lekin sifati birinchi o'rinda turadigan, akalar, Greenford Mickey Mouse'lar zo'rdan yetib kelgan ekan, akalar. To'qol deysizlarmi, заводской to'qollardan, agar hammasidan, Shvetsiyadan deysizlarmi, bular arzondan deysizlarmi, akalar, hammasidan bor. Xudo xolasa, bugun hafta kunimizga dushanba, 22 iyun sanasidamiz. Bugunga yana o'sha mashhur Hasan akamizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Obunachilar, yana sizlarga mana yangi partiyani olib kelib qo'ydik. Qo'li yengil, arzon, cho'ntabop, hammabop, hamyonbopidan. Xudo xolasa, ha? O'tgan safargi videomizda rekkach ketib qolib, obunachilaringiz endi aktivni kuchaytirishdi, uka. 2 soatga qolmay tugadi mollar. Xudo xolasa. Bugun ham 1 soat qolmay tugatamiz, uka. Mollarni ko'rsatavering. O'zini puliga 100 ming, 200 ming dum olsa beriladi, xudo xolasa. 100 ming, 150 ming qolsa yetadi. Xudo xolasa, aka. Qayerdan boshlaymiz, jigar, endi? Boshlayveramiz, o'ng kelgan tarafidan boshla, aka. Aka, nechta kilo boshlaymiz xunojilladan? Boshla, aka. Qani? Bitta yechib ko'rsatingchi. Bularni yosh oyligi qanaqa, jigar, endi? 8 oy, 9 oy atrofida. 8 9 Yemishiga atrofida. bir hafta garantiya. Bir hafta o'nga sinab olishaveradi, ha? Xotirjam, yemasa ichmasa uy qaytarib kelishaveradi, aka. Bir hafta sinab, sinovdan o'tkazdik. Agar buni oyoq qo'llari baquvvatliklariga o'zi ballag'ini o'zi alohida tema ekan. Hammasi фирменный mollar. Emas, фирменный. Greenport, Mickey Mouse, zotlardan olib qo'ydim, aka. Xudo xohlasa, maza qilib sir qilib olaman degan ukalamizga yo osilanaman. Beravering buni. Akalar, mana bunaqa oq quloq Mickey Mouse'dan kerakmi akalar, pushti tumshuqlar, akalar. Narxi arzon bo'ladi. Narxi, xudo xohlasa, o'tgan safargidan arzon bo'ladi, aka. Eldan arzon. Hamma bop o'sha 2 million, 3 million arzon. YouTube'dan 1 million arzon, aka. Boshqa kanallardan ko'ra ancha arzon, ha, jigar. 1 million arzon, aka. Gap yo'q. Narxi Narxini qo'yib beraman shu ikkovini. Narxini gapiringchi. 37 million so'm, xayr ham bor. Telefon qilsa chiroyli qo'yib beraman. 36 million 800 berishadi. Endi men bu yerda o'tib qo'yapman. 36 million 500 ming so'm berishsan, yana chiroyli xayr ham bor. Bab baraka, akalar. 36 million 500 ming so'mga savdosiga, sunnatiga hammasiga o'tib berishadi, akalar. Bittadan like bosib qo'yasizlar. Otangga rahmat deb bittadan like qizartirib qo'yishsa, 1 million, 2 million arzon qilib o'tib beraman, aka. Aytilgan narxlardan keyin, ha? Ha. Obunachilar telefon qilsa bo'ldi. Mol olish niyat bo'lsa, Mol olish niyati bor odamning ishi bitadi, xudo xolasa. Telefon qilsa bo'ldi, ish bitadi. Akalar, shu kanal Chorva zamondan chiqyapman desalaring, akalar, 200 ming, 300 minggacha bonusi bo'ladi, akalar. Mana qizaloq to'qolni kerakmi, akalar. Bular ham xunojin, ikkovi ham. Xunojin. Xunojin, akalar. Bular ulardan kichkinaroq yoshi. Ammo 7-8 oy atrofida. Sifatlari yaxshi ekan. Заводской to'qol. Фирменный shekilli chiqgan. Фирменный mollar, aka. Bulardan o'sha 8-9 oylik, ha? Yana 8 8 oylik, ularcha kichkinaroq. 7-8 oylik, akalar, xunojinlar. Bittasini bitta Bitta siyir bo'ladi, aka. Buni ostlarni ko'rsatib qo'ying. Akalar, sir qilib, maza qilib, ancha 5-6 yil qo'rqmasdan yashash qilib, bolasini olaverasiz, akalar. Ikkitasini bir yerga qo'yamizmi? Jup qo'yamiz, aka. Yakkalab ham olishaversin, jupga ham telefon qilishaversin. Agar mana shved Telefon oyoq qilsa qo'llari. bo'ldi. Bittani ikki kishi olsa ham bo'lib beramiz, aka. Pulni bitqab kelsa bo'ldi, ikki kishi qilib. Pulini yutqib bersa bo'ldi. Xudo xohlasa. Akalar, bu shvedda ham o'ta suyaklari buzug'idan etlari zo'rdan, akalar, kerakmidi? Jupiga 30 million so'm, xayrga ham bor. Telefon qilsa chiroyli qo'yib beraman, aka. O'tib beriladi. Aka, jupini endi narxini aytingchi, aka, chatilni qilib. 30 million so'm jupiga xayrga ham bor. Chiroyli qilib o'tib beraman. Telefon qilsa ish bitadi, aka. 15 dan bo'lyapti ekan, ha, xudo xohlasa. 15 dan bo'lyapti. Omaklar, real dangal aytaman, bozordan ko'ra 500 ming, 1 milliongacha arzon bo'lyapti. Bulardan ham oyoq qo'llari sifatlariga, to'qolliklarga bir qator ahamiyat berasizlar, akalar. Bittadan like tirsillatib bosib qo'yasizlar. Hammasi фирменный mol, aka. Hammasi фирменный, anaqa evda jaydar mollar emas, akalar. Mana bitta shunaqasi bor. O'zimizni местный Narxi mollar. arzonidan. Hamma ham bor buda. 10 million pastda chiqarib beraman deganlarga mana 9 million 800 ming so'mga Novvoscha aka. Novvoscha, real. 3 oylik 4 oylik atrofida. Yetishchilarga sinab olishaveradi. Yetishchisi sinovdan o'tdi. 1 hafta 10 kunga garantiya. Bemalol, ha, sinab olishaveradi. Dastavkasi vodiy bo'ylab besplatno 12 ta viloyatga kelishamiz. Kelishamiz. Uy bo'lsa bo'ldi, yetib boradi, ha. Yetib boradi. Kelish qolsang bo'ldi. Akalar, telefonni qilasizlar. Kelishib olsalar, akalar ishlaring bitadi. 9 million 800 ga dedingiz ha buni? 9 million 800 ming so'm. Akalar, buqacha, xunajim emas, buqacha. O'zunchalik o'zi bitta buqacha bor ekan shu. Endi shu molni gulidan boqaman degan akalarimizga Greenfield tozasi. Greenfield 100 talasi mana shu bo'lsa kerak, ha. Oyoq qo'li baquvvatliklarga akalar. Kuchli tumshuq o'sha ot kiprigidan kerakmi akalar. Bu yosh oyligi qanaqa? Şöyle 7 oylik 6 oylik atrofida aka. 6 oylik 7 oylik atrofida. Ko'chat narsalar. Mana Olishga kelganda bir 500 ming 600 ming qimmat bo'lishi mumkin aka. Sotishga kelganda 1000 dollar 2000 dollar farq qiladi. Dangalatgina buni hozir 4 oy 5 oy vaqt turib bitta buqa qo'yib qo'yishib, Qo'ysa bo'ldi. keyingiliga dangalatganda 50 million 60 millionga sotsa bo'laveradi akalar. Ena bola qilib turib, dangala meni xudo xohlasa ko'zim yetib turibdi endi akalar. Telefonni qilib, ishni bitirib 1 yil sababini qilib boqinglar akalar. Bitta zo'r pul bo'ladi akalar. Bo'g'oz qochirib qo'ysa bo'ldi aka. O'zi- 40 million ustida bo'ladi. 40 million. Ena bola qilib chiqsa xudo xohlasa 50 million 60 million sizga akalar erkaklar sotaverasizlar. Ha, bunisi Mickey Mouse. Ikki bobisi originalni kerakmi akalar. Baqa-baqa qismlarga akalar ahamiyat berasizlar. Yosh oyligi qanaqa? Buniki ham shunaqa 6 oylik 7 oylik atrofida. Bir xil ekan pashta yosh oyligi. Jup qo'yib beraman aka. Ikkovi ham to'qol, original. Yakka olishsa telefon qilishaversa. Zo'rchi to'qol bular. Zo'rchi to'qol akalar. 4 sonliklarga akalar orqa qismiga bu oslarga akalar bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar. O'ta sifat bo'ladigan narsalar ekan. Aka oxiriga kelganda aka ammo sifat bor ekan dangalatganda. Bozorda Bunaqa osmon bo'lmaydi narxi. 30 milliondan qo'yishyapti. 30 milliondan qo'yishyapti bozorda. 27 qo'yishyapti aka. 25 million so'mdan 25 million so'mdan. xayriki ham bor. Telefon Qancha 50 million bo'ladimi? 50 million so'mga jupi. So'ramadim. Kelib olsa ham bo'laveradi aka. O'zlari telefon qilsa o'tib berasiz. Chiroyli o'tib beraman, Husan. Otangga rahmat, like bosib qo'ysan bo'ldi. Babbaraka akalar. Otangga rahmat deb kommentariyaga bitta like bosib qo'ysalar akalar ishlaring bitadi. Shu bilan videolarimizga yakun so'ramizmi? Yoki esa aka. Akalar. Xato kamchilik bo'lsa, Shu oldindan Uzr so'rab qo'yamiz. bir uzr so'raymiz. Shu bilan videolarimizga yakun so'raymiz akalar. Like bosish ekan akalar. 500 so'm olmaydi like bosish.